Alisher! Bacham, suv olib kel, iltimos. Yana dadam ichib keldilar. Hozir telefon qilaman. Ey dada, yana ichib keldingizmi? O'zingiz olib keling suvingizni. Malayzman sizga. Alisher! Ha, Suv qani, bacham? Suv yo'q, suv yo'q. He, onangning bu- Ey dada, chiqing. Darvozaxonani qusib rasvo qildingiz. Ko'chaga qusing. Assalomu alaykum, amaki, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Eh, Alisher. Yana otasini chiqarib qo'yibdi ekan ko'chaga. Yur, shunga bir tushuntiraylik, qani, nima bunaqa qiladi otasi? Alisher, nima otani ko'chaga chiqarib qo'yibsan? Topgan pullarni ichanlar, jonimga tekkanlar. Yo'qotib tashlayman bu kishini. Yaxshi emas, Alisher, o'zingni bos. Alisher, bilasan, otamdan erta ajralganman. Qaniydi mani ham otam bo'lganda edi. Ichsa ham mayli edi, cheksa ham mayli edi. Qadriga yetardim. Sizchi, otangizni qadriga yeting. Keyin kech bo'lishi mumkin. Fayoz, ketdik. Uni gapirish befoyda. Xayr, san.